Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlarimiz. Bugun Novostroykani obzor qilamiz. Bir xonalikni ikki xonalikka aylantirgan ekanlar. Xo'p, 7 qavatli yangi bino chig'ishdan qilingan ekan. 7-qavatida joylashgan. Burchakda emas, o'rtada. Xo'p, mana shu eshikdan kirib kelamiz. Prixoshkamiz kattagina ekan. Chap qo'lda prixojini mebellarini yasasak bo'lar ekan va holimiz ham o'zi ancha katta ekan. Konturli kotelimiz bor barcha xonamizda. O'g'rimizda sanuzlarimiz joylashgan, birlashgan. Mana ko'rib o'tishingiz mumkin. To'liq kafilda. Xo'p, ikkita xonamiz bor. Aslida bir xonalikda ikki xonalikka bo'lib qo'yganlar. Eshiklarimiz MDFda turibdi. Derazalarimiz 2 qavatli oyna akvaplastdan bo'lgan ekan. Yangi ta'mir, hamma narsa yangi, pollarimiz laminat ekan. Dvorni ko'rib o'tamiz. Dvorimizda parkovka hamda bolalar maydonchasi bor. Hududimiz bo'ladi Samarqand shahar Saidiyana masjidining ro'parasidagi yangi qurilgan bino. 7 qavatli pishirishdan qilingan bino bo'lar ekan. Va mana shu joyda yana bitta xona qilib bo'lganlar. Buni yotoqxona qilib ishlatamiz hamda katta xonamizni mehmonxona qilib ishlatsak bo'lar ekan. Bu joyimizni kompaktni oshxona qilib sharoit qilibdilar. Mana shu joyimizda mebellarni yasab olamiz. Kotelimiz bor va shu joyda ovqatlanish zonasi qilsak bo'lar ekan. Xo'p, yangi yosh oilalar uchun yaxshi variant deb o'ylayman. Narxi ham juda ajoyib holatda. Xo'p, liftimiz bor domimizda. Hamma sharoitimiz bor. Yangi qurilgan binolardan bunaqa narxda kamdan kam chiqadi. 45 kvadrat bo'lar ekan umumiy maydoni. Narxini 35 ming deyaptilar. Ya'ni ozgina savdosi bor ekan. Qiziqqanlar zudlik bilan aloqa chiqamiz. Eslatib o'taman, 7-qavatda joylashgan 7 qavatli binomiz mansarda emas, polnoценный kvartira deydi. 2 xonalikka aylantirib savdoga chiqarganlar, yangi ta'mir, kotelimiz bor, hamma sharoitimiz bor. Qiziqqanlar zudlik bilan aloqa chiqamiz. Bu videoni kerakli odamlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.